Xalq deputatları Jarqo'rg'on tuman kengashining navbatdan tashqari 59-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya kun tartibidan o'rin olgan ikkita dolzarb masala muhokama qilindi. Tafsilotlar dastlabki lavhamizdan o'rin olgan. Sessiya ishida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri, bir guruh Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, mahalliy kengash deputatlari, viloyat mutasaddilari, tuman sektor rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, mahallalardagi beshlik vakillari ishtirok etishdi. Dastlab Jarqo'rg'on tumanida huquqbuzarliklarning oldini olish va profilaktikasini ta'minlash hamda jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida amalga oshirilayotgan ishlarning samaradorligi to'g'risidagi tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining hisoboti eshitildi. Ma'ruza yuzasidan deputatlar va sessiya ishtirokchilari tomonidan savollar o'rtaga tashlanib, muhokama qilindi. Shuningdek, sessiya ishida 2023-yilning o'tgan davrida yangi ish o'rinlari yaratish va aholi bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlarning holati hamda kelgusida belgilangan asosiy vazifalar to'g'risida tuman hokimining axboroti tinglandi. Ma'ruzachi o'z hisobotida yangi ish o'rinlarini yaratish, ijtimoiy daftarlarda turgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash, shuningdek, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish doirasida amalga oshirilgan ishlar, ko'rsatilgan amaliy yordamlar haqida batafsil ma'lumot berdi. Bugün günde her bir deputattan, o mahalli kengash deputatı buladı mı, qonunchilik palatası deputatı buladı mı, faallik talep etiladi. Qaysi masalaga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerakligi haqida ham bugün fikir yürütüldü ve şu bilan birgalikda bugün mahalli kengash deputatları ham, mana şu ichki ishlar boshlig'iga ham da, mana şu tuman hokimiga kerak bo'lsa kundalang savollar beryapti. Ve kelgusida mana şu bandlik, ishsizlikni oldini olish bo'yicha qanday chora-tadbirlarni amalga oshiryapti yoki mana yer beri yaptı. Buna sarf hisobi bor mu? Yoki işsizlik nafaqasini o'zi aslida kimler alış gerek? Ve bugün onun hisob kitobi bor mu? Degan masallarını bugün mahalliy kengash deputatları, mana şu mansabdor shaxslarga nisbatan demek hisobotlari davomida savollar qo'yilishining o'zi ham bugün demek mahalliy kengash deputatlarını bugün saylovchilarni qiynayotgan masallarını bilishi ve daxldorlik hissi oshganligini ham ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda saylov natijalari bilan o'sha yangi konstitutsiya tahriri amalga oshirildi. Bu borada deputatlarga katta mas'uliyat yuklaydi. Aynan ijro vakillari o'sha kengashdan ajralib chiqish kerakligini belgilab beryaptilar. Aynan o'shaning uchun biz deputatlarga bu katta mas'uliyat yuklaydi. Biz kelajakda ana shu bandlik borasida deysizmi, jinoyatchilik borasida deysizmi, ta'lim sohasida har bir kelayotgan o'sha muammolarga aynan biz birinchi bo'lib munosabat bildirishimiz kerak va har bir bildirayotgan munosabatimiz son manfaatlarga xizmat qilish kerak. Kun tartibidagi masalalar deputatlar tomonidan muhokama qilinib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi.